Choson Akademiyasiga kelib nimalarni topdingiz va nimalarni yo'qotdingiz? Choson Akademiyasiga kelib ko'p narsa topdim. Avvalambor son-sanoqsiz o'quvchilar, o'quvchilarni menga bo'lgan mehrini va bilim doirasida gapiradigan bo'lsak, ancha o'sishni topdim. Nimalarni yo'qotdim degan savolga nimalarni yo'qotish mumkin? Oilaga beriladigan vaqtni yo'qotdim desam bo'ladi, chunki men doim Chosonda ertalabdan kechgacha bolalarga o'zimni bag'ishlaganim uchun o'zimni o'g'limga beriladigan mehrni yo'qotdim desam bo'ladi. Boshqa bolalardan mehr oldim, o'rgata oldim va ularni rahmati menga doim o'sishimga yordam bergan, dalda bergan. Choson akademiyasiga kelganimga 2 yil bo'layotgan bo'lsa, mana shu payt davomida ko'plab tajribalarga ega bo'ldim, yangi ustozlar bilan tanishdim. Shu paytgacha faqat topik, ya'ni o'qishga ketuvchilar bo'yicha, o'qish sohasi bo'yicha tajribam bo'lgan bo'lsa, ya'ni EPS topik va ishga ketuvchilar bilan ham ishlab, dars jarayonlarini o'tib, shu EPS topik haqida ham ko'plab tajriba bilimlarga ega bo'ldim. Xo'p, avvalambor Choson akademiyasiga birinchi marta kelganimda ko'p aka ukalarni tanishlar orttirdim va ajoyib hamkasblar bilan birga tanishish imkoniyatini ham topdim. Choson akademiyasiga kelib yo'qotgan narsalarim yo'q, topdim. Birinchi o'rinda ahil jamoa, yaxshi hamkasblar orttirdim va shu hamkasblarim bilan bilim almashib yanada bilimimni oshirdim. Choson akademiyasiga kelib ko'p narsa topdim desam bo'ladi. Avvalo kuchli jamoa, tajribali o'qituvchilar, bir-birimizdan ko'p narsani o'rgandik. Shu paytgacha bilmagan narsalarimni shu yerda kelib o'rgandim desam bo'ladi. Avvalo ahil va inoq jamoani topdim. Yo'qotgan narsam deyarli yo'q. Bu yerga faqatgina ijobiy fikrlar qoldi. Salbiy fikrlar yo'q umuman deyarli. Til o'rganish bu sizningcha? Til o'rganish bu meni fikrimcha dunyoni keza oladi. Oyimda bir aytgan gapi bor edi. Ishni bilganga 1 tanga, tilni bilganga 1000 tanga derdi. Shunga o'xshab, til bilgan dunyo keza oladi, fikr doirasi keng bo'la oladi. Yana nima deb fikr bildirsak bo'ladi? Menimcha shunday deb o'ylayman, til bilsa. Til o'rganish birinchi o'rinda dunyo qarashni kengaytirish. Qancha inson ko'p til o'rgansa, shuncha dunyo qarashi o'sadi. Dunyoga bo'lgan qarashi o'zgaradi. Va har xil manbalardan, boshqa tillardan ma'lumotlarni olib, yanada o'sha olgan bilimlari mustahkamlanadi. Til o'rganishning juda ham ko'p foydalari bor. Men faqat bittaginasini aytdim. Til o'rganish endi bir so'z bilan aytish sal qiyinroq. Til o'rganish deganda faqat o'tirib olib, so'z yodlab, grammatika mashq ishlash emas. Avvalambor o'sha til, qaysi tilni o'rganyapsiz, uni o'sha davlat haqida ham ma'lumotlarga ega bo'lish kerak. Sol koreys tili bo'lsa, koreys tilini o'rganish, koreys tili tarixi, madaniyati, odamlari, u davlatning iqtisodi, har xil sohalari bo'yicha ham o'rganish kerak. Va avvalambor til o'rganish bu eng zo'r miyani charxlash uslubi deb bilaman. Shuning uchun tilni qaysi til bo'lishidan qat'iy nazar, menimcha o'rganib qo'ygan, qay darajada bo'lsa ham o'rgangan yaxshiroq. Til o'rganish o'zimning fikrim, inson qancha ko'p tilni o'rgansa, shuncha ko'p xalqni o'rgangan bo'ladi. Imkoniyati kengayadi. Dunyo qarashi o'zgaradi. Shuning uchun maslahatim, qancha imkoniyat bo'lsa, shuncha ko'p tilni o'rganish kerak. Zamonaviy tillarni o'rganish kerak. Chunki hozir zamon talabi shu. Til o'rganish bu yangi qirralarni ochish va siz o'rganmoqchi bo'lgan o'sha davlatning tilining urf-odatlari, madaniyatlarini tasavvurga ega bo'lish va yangitdan yangi imkoniyatlarni sizga ochib beruvchi yo'ldir.